O'zbekistonda parlament saylovlari bo'lib o'tishiga ham 2 oydan kam muddat qoldi. Mamlakat qonunchiligiga ko'ra, 22 dekabr kuni o'tuvchi parlament saylovida eng ko'p ovoz olgan siyosiy partiya fraksiyasi bosh vazir lavozimi uchun o'z nomzodini ko'rsatish huquqiga ega bo'ladi. 25 oktyabr kuni siyosiy partiyalar, jurnalistlar va jamoatchilik ishtirokida bo'lib o'tgan davra suhbatida Xalq demokratik partiyasi o'z nomzodi nomini ochiqlagan edi. Unga ko'ra, Xalq demokratik partiyasi o'z a'zosi bo'lmish bosh vazir o'rinbosari va amaldagi transport vaziri Ochilboy Ramatovni mamlakatning bo'lajak bosh vaziri o'laroq ko'rmoqda. Mahalliy kunuz nashrining yozishiga ko'ra, O'zbekistonda mavjud qolgan 4 ta siyosiy partiyalar ham allaqachon o'z nomzodlarini tanlab bo'lishgan. Kunuz nashri savollarga javob bergan Adolat Sotsial-demokratik partiyasi bosh vazir lavozimi uchun 3 ta nomzodni tanlab qo'yganini ma'lum qilgan. Partiyaning eng asosiy nomzodi amaldagi adliya vaziri Ruslanbek Davletovdir. Shuningdek, Adolat partiyasi agar saylovda eng ko'p ovoz olgudek bo'lsa, amaldagi sog'liqni saqlash vaziri Alisher Shodmonov va amaldagi oliy va o'rta maxsus ta'lim vaziri Inomjon Majidovlar nomzodini ham bosh vazirlikka ilgari surishi mumkinligini bildirib o'tgan. O'zbekiston liberal demokratik partiyasi esa o'z a'zosi bo'lmish amaldagi bosh vazir Abdulla Aripovga ishonishini bildirib, boshqa nomzod nomini ilgari surmasligini ta'kidlagan. Milliy tiklanish partiyasi allaqachon 2 nomzodni tanlab qo'ygani, lekin ularning nomini hozircha ochiqlashni ma'qul ko'rmasligini aytgan. O'zbekistonda yangi tashkil qilingan ekologik partiya ham 3 ta nomzodni tanlaganini bildirib o'tgan. Ekologik partiya boshqa siyosiy partiyalardan farqli o'laroq bosh vazir lavozimi uchun nomzodlarni taniqli shaxslar orasidan tanlamagan, balki partiya nomi hali ommaga tanilib ulgurmagan insonlarni bosh vazirga aylanishini istamoqda. Ekologik partiya tanlagan nomzodlar quyidagicha: O'z kimyosanoat aksiyadorlik jamiyati boshqaruv raisi Odil Temirov, Hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati boshqaruv raisi Ulug'bek Mustafoyev, Agromir Group uyushmasi direktorlar kengashi raisi Shavkat Jalolov. O'zbekiston siyosiy partiyalarining parlament saylovlari oldidan bosh vazir lavozimi uchun o'z nomzodlari nomini ochiqlashi hali kuzatilmagan hol edi. Bu 22 dekabr kuni o'tuvchi parlament saylovlari ancha jonli bo'lib o'tishidan dalolat berishi mumkin. Lekin hozircha ijtimoiy tarmoqlar va odamlar orasida parlament saylovlariga nisbatan ishonchsizlik yuqori ekanligini ko'rish mumkin. Balki siyosiy partiyalarning bunday faolligi odamlarni ularga nisbatan ishonchini yana ham kuchaytirar. 28 oktyabr kuni Prezident Shavkat Mirziyoyev aholini uy-joy bilan ta'minlash va ipoteka bozorini jonlantirish masalasiga bag'ishlangan majlis o'tkazgani xabar qilinmoqda. Mahalliy matbuotning yozishiga ko'ra, ushbu majlis davomida Prezident Mirziyoyev aholini uy-joy bilan ta'minlash ishlarini kuchaytirish va yangi qurilayotgan uy-joylar narxining ko'tarilib ketishiga yo'l qo'ymaslik ahamiyatiga alohida urg'u bergan. Prezident Mirziyoyevning mahalliy matbuot keltirgan so'zlariga ko'ra, 2016 yilda O'zbekistonda davlat dasturlari doirasida aholini uy-joy bilan ta'minlash ishlariga 4 trillion so'mdan ziyodroq mablag' yo'naltirilgan bo'lsa, 2019 yilga kelib bu raqam 12 trilliondan oshib ketgan. Lekin majlis davomida Prezident Mirziyoyev davlatning aholini uy-joyga bo'lgan ehtiyojini qondirishga qurbi yetmasligini tan olgan. Janob Mirziyoyevga ko'ra, o'zbekistonliklarning uy-joyga bo'lgan ehtiyojini qondirish uchun yiliga 145 ming xonadondan iborat uylar qurilishi kerak va bu uchun 30 trillion so'm talab etiladi. Bu esa O'zbekiston yalpi ichki mahsulotining 23%ni tashkil etadi. Prezident Mirziyoyev yalpi ichki mahsulotning buncha qismini faqat bir sohaga yo'naltirib bo'lmasligi va aholini uy-joyi bo'lgan talabini qondirish hamda odamlarni uy-joy bilan ta'minlash ishlariga xususiy sektorni jalb etish ahamiyatini alohida ta'kidlagan. Majlis natijalariga ko'ra, O'zbekiston hududlarida namunali uylar qurish bilan shug'ullanib kelgan Qishloq qurilish Invest Engineering kompaniyasi bosqichma-bosqich xususiylashtirilishi ham aytib o'tilgan.
Shuningdek, o'tgan kunlar davomida O'zbekistonlik ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari tomonidan eng ko'p bahsga sabab bo'lgan xabarlardan biri bu albatta Zoir Mirzayevning Qashqadaryo hokimiga aylanishidir. Bundan bir necha kun avval Bosh vazir Abdulla Aripov Qashqadaryo viloyatida majlis o'tkazib, viloyatning yuqori lavozimli amaldorlarini ishdan olgan va viloyat sobiq hokimi Zafar Ro'ziyev o'rniga bundan bir yil avval Toshkent viloyatining Oqqo'rg'on tumanida fermerlarni suvga tushirib qo'ygani bilan tanilgan Zoir Mirzayevni Qashqadaryo viloyati hokimi vazifasini bajaruvchi etib tayinlagan edi. Biroq ayrim ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari aynan Abdulla Aripovning bundan bir yil avval Zoir Mirzayev ishiga nisbatan aytgan so'zlarini qidirib topib, hukumatning bu qarorini keskin qoralamoqdalar. Bundan bir yil avval bosh vazir o'rinbosari o'laroq Zoir Mirzayev Toshkent viloyatining Oqqo'rg'on tumanida bir qancha fermerlarni sovuq kunda arqqa tushirib jazolagan edi. Uning bu qilmishi ortidan bosh vazir Abdulla Aripov prezident Shavkat Mirziyoyev Zoir Mirzayevni bu qilmishi uchun hech qachon kechirmasligini ma'lum qilgan edi. Biroq aynan Abdulla Aripovning yana o'zi Zoir Mirzayevni bir viloyat hokimiga tayinlab kelgani ijtimoiy tarmoqlarda ham kulgu ham tanqidga sabab bo'lmoqda. Ayrim siyosiy tahlilchilar esa xalq orasida yomon nom taratgan shaxslarni yuqori lavozimlarga tayinlash ijro hokimiyatiga nisbatan bo'lgan ishonchning tushib ketishidan ogohlantirmoqdalar.